Bu yigitni hamma masxara qilardi, lekin uni hayoti butun dunyoni larzaga soldi. Hammaga salomsiz, ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hamma ham hayotda istagan narsasini xarid qilishga qodir bo'lavermaydi. Lekin ko'pchilik insonlarni yegulik, kiyim-bosh xarid qilishga qurbilari yetadi. Yana kimlardadir chang'i sotib olishga yoki velosiped xarid qilishga ham moddiy imkonlari bo'ladi. Lekin ayrim oilalarda oddiy narsalarni ham xarid qilishni imkoni bo'lmaydi. Bellini oilasi ham ana shunday oilalardan edi. Belli DeMarco oilada yolg'iz farzand edi. Uni ota-onasi juda ham yaxshi ko'rar, mehr bilan tarbiya qilardi. U ham ota-onasini juda ham yoqtirar, ortiqcha narsalarni xarid qilishlarini iltimos qilmasdi. Faqat maktabdagilar uni eski kiyimlari ustidan kulishardi. Uni kiyimlarini faqat jismoniy tarbiya darsidagina masxara qilishmasdi. Shuning uchun ham DeMarc futbolga juda ham qiziqardi. Yuqori sinflar o'rtasida futbol jamoasini ham tuzishni rejalashtirardi. Lekin moddiy tarafdan imkoniyati cheklanganligi bois mashg'ulotlar uchun oddiy anjomlarni ham xarid qilishga qurbi yetmasdi. Hozirgi bolakaylar o'z iPhone'laridan bosh ko'targilari kelmaydi. DeMarco esa undaylardan emasdi. Bolakay tushkunlikka tushmasdi. Mashg'ulot anjomlarini olib bermagani ota-onasini ayblamasdi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. U mashg'ulotlar o'tkazishni o'ziga xos usulini o'ylab topgandi. Yo'l chetida yotgan ikkita eski g'ildirakni olib, bir-biriga bog'ladi va mashg'ulotlar o'tkaza boshladi. Bir kuni DeMarcning yonidan qimmatbaho mashinada bir kishi o'tib qoladi. U kishi bolakaydan nima qilayotganini so'raydi. DeMarc esa hammasini aytib beradi. "Meni o'zim ham futbol murabbiyasi bo'lib ishlayman", deydi Davis. Men bu yigitcha kabi qat'iyatli mehnatsevar yigitni ko'rmaganman. Meni o'quvchilarim juda ham dangasa, mashg'ulotlarni ham zo'rg'a yakunlashadi. DeMarc esa undaylardan emas deydi. DeMarc murabbiy bilan suhbatlashayotib ham mashg'ulotini to'xtatmasdi. Davis ketishi kerakligini aytganida yigitcha ham mashina yonida yugura boshladi. U bir daqiqaga ham mashg'ulotini to'xtatgisi kelmasdi. Men bu kabi bolakayni ko'rmagandim. O'quvchilarimga ko'rsatish uchun ularga o'rnak bo'lishi uchun uni suratga ham olib oldim. Murabbiy uyga kelib ham anchagacha o'ziga kela olmaydi. Yigitchani hech narsasi bo'lmasa ham taslim bo'lmasdan o'z ustida ishlashidan hayratda qolgandi. U hech ikkilanmasdan yigitchani suratini va u haqidagi suhbatni Facebook'ga joylaydi. Bu yangilik 2 soat ichida 30 mingdan ortiq layk yig'adi. Ko'pchilik yosh sportchini qo'llab-quvvatlab kommentariyalar yozishardi. Ko'pchilik o'z farzandlarini dangasa ekanini, hech narsa qilishni istamasliklarini yozishadi. GoFundMe saytida esa DeMarc uchun 5000 dollarga yaqin pul ham yig'iladi. Bu pullarga yigitcha uchun mashg'ulot anjomlari xarid qilishadi. Yigitchani bundan xabari ham yo'q edi. Uni yoniga sovg'alarni olib kelishgani ham u mashg'ulotlar o'tkazayotgan ekan. Sovg'alarni ko'rib hayajonlanib ketdi va men bunday e'tiborga loyiq hech narsa qilmadim-ku dedi. Bu bilan DeMarcning sovg'alari to'xtab qolmadi. Unga dunyoni turli burchaklardan kiyimlar, sport anjomlarini yuborish DeMarc esa ko'pgina sovg'alarni xayriya yo'lida sarfladi. Meni ota-onam, do'stlarim bor, ular menga kerakli narsalarni olib berishadi. Ayrimlarda esa bunday imkoniyatni o'zi yo'q. Men ana shunday bolakaylarga yordam qildim deydi. Biz DeMarcga omadlar tilab qolamiz. Bir necha yillardan keyin uni nomdor futbolchilar qatorida ko'rsak ajab emas. Yordamga muhtoj insonlardan o'z yordamingizni ayamang. DeMarc ham katta sportchi bo'lganida unga yordam bergan insonlarni unutmasa kerak. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.